sovet ittifoqidagi musulmonlar tarixi mavzusidan <laughs> darsimiz davom etyapti bugun yettinchi noyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yillarga qadar bo'lgan hodisalarni qisqacha o'rganib o'tdik va keyin bu orada bir ming to'qqiz yuz beshinchi yildan bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilga qadar iztirob qo'zg'olonlar davri ya'ni rus qirolliklari imperatorligi parchalanib lenin boshchiligidagi sovet ittifoqi tashkil bo'lishligi hodisalarini o'qiyotgandik endi har qanday narsani nihoyasi bor mana shunday alloh oyatda aytganidek likuli ajl har bir ajalni belgilangan vaqti bor deydi shunga o'xshab davlatlar ham inson singari ajali bor zulmiga yarasha jazosini ko'radi uni mazlumlar yiqitolmasa ham o'zini zulmi uni yiqitib beradi yiqilishiga sabab bo'ladi ruslarni qaysarlari ya'ni o'sha imperatorlarini ham holati shunga o'xshadi ular qancha zulmlar qildi tatarlarga dedik bizni o'lkadagi de turkiston millatlariga bu mazlumlar yiqitib berolmadi uni lekin o'zlari ichidan olloh ularni qulatdi oxirgi oh, imperator ularni nikolay mana o'sha ruslarni o'zini qo'lida yiqildi na tatar na bir turk musulmonlari yiqitmadi uni olloh oyatda mana shunga ishora qilgan ularga olloh poydevoridan keldi ustlaridan shift yiqildi keyin ya'ni ichki tomondan olloh imperiyalardan shunday qulatishligiga mana yani shu oyatda bir ishora bor bular ham shunday bo'ldi ruslarni imperatori o'sha nikolayni oxirgi davrlarida ruslar ichida e, ya'ni chorak asr salkam yigirma besh yil bir ming to'qqiz yuz beshinchi yildan bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilga qadar yi qo'zg'olonlar davri bo'ldi asosan uch bosqichdan o'tdi bu davr birinchisi o'sha nikolayni oxirgi o'zi hukmronlik oxirgi qirollik davrlari keyin muvaqqat hukumat tashkil qilinish davri ikkinchi bosqich muvoqat hukumat degani ya'ni vaqtincha o'tish hukumati qirollikdan tushib keyin parlament siyosatiga o'tilish vaqti bu ham bir qisqa muddat davom etdi ya'ni hajriy bir ming uch yuz o'ttiz beshinchi bir ming uch yuz o'ttiz oltinchi yilda ya'ni bir yilga yaqin davom etgan bu hop bu respublika kayfiyatidagi davlat edi qirollikdan chiqib respublikaga aylanish parlament ya'ni uchinchi bosqich shu kommunistlar hukumatni qo'lga olish bosqichi balshvilar ya'ni ya'ni bu o'sha sotsialistik nizom kommunistik nizom yakka hokimonlik asli o'tgan qirollikdan farqi yo'q faqat zamonaviy nomi shuni leninni oxirgi davrlariga kelib keyin shu to'polonlar tinjidi vaziyat izga tushgan ya'ni chunki lenin o'zini barcha muxolifatini yo'q qilib yubordi aslida hukumatga kelgunga qadar ular ham ana shunaqa saylov muxolifat huquqi degan gaplarni olib kelgan albatta lekin lenin taxtga o'rnashgandan keyin hamma muxolifatni yo'qotdi u bilan siyosiy nizoga borgan stalin trotskiy zinonoviy kamenov shularni hammasidan g'alaba qilib taxtni yolg'iz o'zi egalladi endi lenindan keyin to'g'ri keyin stalin keldi lekin avvalda demoqchi endi de, ana shu to'polonlar musulmonlarga bir qarashda juda bir katta ne'mat ko'ringan o'sha paytlarda balki shundaydir balki musulmonlar lekin foydalanishni bilmagandir o'sha vaqtdagi bu do'stopolondan chunki aytdik o'tgan darsda ham bu balshiviylar musulmonlarni o'zlarini maqsadiga yetishga minib boradigan ehik qilib foydalandi xususan lenin stalin ular rus imperiyasini qulatishda musulmonlardan ham foydalandi mana shu Kafır da, Lili, bu yerda hozir kofirni kofirga qilayotgan inqilobida musulmonlar qo'zg'olonlarda ishtirok etgan lelinni va'dalariga ishonib bu aytdik u paytdagi musulmonlarni ham diniy ham siyosiy ilmlari zaifligidan bo'ldi ular o'yladiki bu soddalikdan bularni shiorlari rost ya'ni sotsialistik kommunist nizomda bir balandparvoz gap borku ishchilar huquqlarini beramiz ma'zlumlar tarafini olamiz degan gap boylar bilan kambag'al teng bo'ladi ana yani shu bandparoz gaplar ularni sodda musulmonlarni yani aldab qo'ydi mana bir qarasangiz shuning uchun ham o'sha paytdagi musulmonlar islomiy sotsialistik degan partiyalar tashkil qilgan xuddiki suv bilan olovni jamlayman degandek islom bilan bu sotsializm jamlanmaydi aslida bir qarasangiz burjuvoziylarga qo'shilganlar musulmonlar bu burjuvoziylar ya'ni eski qirollikdagi manfaatdor amaldorlar boyvachchalar ya'ni bir qarasangiz qo'zg'olonchilarga qo'shildi musulmonlar inqilobchilarga har xil toifalarga qo'shilib ketishgan ammo endi mavjud tuzumga ya'ni o'sha qirollikka muxolifat asosan uch xil ko'rinishda edi birinchisi shu sotsialistik qo'zg'olonchilar revolyutsiyachilar inqilobchilar bular ya'ni ikkinchi toifa manshiviylar bular marks aqidasidagi ya'ni kommunistlar e, bular ham faqat bu. bular kuch bilan emas shu siyosiy yo'l bilan hukumatni egallash kerak deb o'ylaydigan kishilar buni muqobilda mas muqobilida qarshi tomonda balshiviylar bor ular asl asosiy shu hukmni asosiy kuchni shular tashkil qilgan balshiviklar yuqoridagi manshiviylardan farqi ular kuch bilan taxtga o'tirishga harakat qiladi mana lenin boshchiligidagilar bular manshivi ya'ni e, balshiviklar demoqchi edim bular ham marks karl marks aqidasida e, lenin boshchiligidai deyapti mana endi ko'pchilikni shular tashkil qilgani uchun bularni shunaqangi ovozi va soni ko'pligi jihatdan bolsheviklar deb nomlangan narigilar bo'lsa kamchilikni tashkil qilgani uchun manshvlar deb nomlangan muhimi xullas mana shu uchta toifa bular hozir kimga qarshi uchalasi ham mavjud o'sha paytdagi nikolay boshchiligidagi qirollikka qarshi yani oxiri yiqitildi albatta lekin o'shanda o'tgan darsda ham aytganimizdek bular yakka o'zi agarchi o'sha rossiya hududida qaysarni imperatorni yiqita olgani bilan tashqarida bu yerda qancha turkiy xalqlar tatarlar kamadagi qozon shahridagi qirimdagi tatarlar astraxandagi bularni o'ziga bo'ysundira olmasdi agar musulmonlar o'zlari bularga qo'shilmaganda eng katta yomonlik xato mana shu bo'ldi o'sha paytda dedik bu musulmonlarni ham endi boshqa chorasi yo'qligidan tushunsangiz bo'ladi ya'ni ular o'zlari parchalanayotgan imperiyani quvvatlab berdi musulmonlar mana misol qozon shahrida qo'zg'olon bo'lganda u o'sha qizillar oqlarga qo'zg'olon qilayotgan paytida ya'ni qizillardan maqsad o'sha balsheviklar ya'ni oqlar eski qirollik tarafdorlari o'shanda ular musulmonlarni ham chaqirgan bu namoyishga musulmonlar ham qo'shildi qozon shahrida buni sababi nima ana u oqlardan musulmonlar juda judayam ko'p zulm ko'rgani bu qizil ruslar kelayotgan yangi hukumat adolatni gapirganidan shu şu, bizga shular foydaliroq deb o'ylagan musulmonlar bilganki baribir o'zi mustaqil davlat bo'lolmaydi illoki bittasiga qo'shilish kerak a, -a degan haligi qoidaga binoan shu kichkinaroq zarar shu bo'lsa kerak deb o'ylab musulmonlar qizillarga qo'shildi ana shu ta'siridan ko'p o'lkalarda kommunistik fikrlar tarqab qoldi jumladan mana ozarbayjonda ham hattoki aslida ozarbayjon misol qilayotgani sababi eng uzoq mintaqa bu ruslarni nufuzi borgan eng chekka mintaqa ular fikrlashi e'tiqodi turklarga yaqin asli lekin shunga qaramay o'sha yergacha sotsializm kirib bordi kommunizm shu orada birinchi jahon urushi bo'ldi vaziyat hali ham tinchimagandi va imperatorga muxolifat davom etayotgan yani, qo'zg'olonlar bir yani, ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yillarda peterburg shahridagi ishchilar iş ish tashlash e'lon qilishdi bularni ham o'sha orqasida shu qo'zg'olonchilar turgan va ko'chalarda namoyishlar qilindi qamoqxonadan mahbuslar chiqarib yuborildi imperator armiyani maydonga tushishlikka chaqirardi lekin armiya qo'mondonlari imperatorni gapiga kirmasdi yani nikolay o'zi aslida u bosh qo'mondon bo'lgan armiyaga askarlarga buyursa peterburgga qarab yurish qilishdidi askarlar bosh tortardi bu nimadan dalil qay darajada shu ruslar o'zi ham imperatorlardan bezor bo'lganidan nimaga bezor bo'ldi ular davlatni yeb ichib tashlaganda shuning uchun ham mana ishchilar qo'zg'oloni bo'lyapti keyin ana imperator demak hozir ko'rinishdan surat bo'lib qoldi quruq qo'g'irchoq hech narsa qilolmaydi qo'liga hattoki uni armiya ham tt kirmayapti shundan keyin vaqtinchalik muvaqqat hukumat tashkil qilishga muvofiq bo'ldi va taxtdan o'zining katta akasi mixailga tushib berdi nikolay ya'ni lekin mixail peterburgga borgan o'sha qo'zg'olonlarni tinchitaman deb qarasa vaziyat o'zi izidan chiqib bo'lgan ya'ni odamlar u nikolay ketib o'rniga boshqa biri kelishini tarafi emas umuman qirollik tugashini tarafdori bo'lib qolgan gap bir, bir nikolayda emasedi u mixail keladimi boshqasi keladimi hammasidan bezor edi odamlar shuning uchun u uh, çütkin, Şuncun, hmm. buralet, yani Michael, u ham taxtdan tushdi keyin mixail shuning uchun oxirgi imperator bo'lari nikolay deb ataai mixail chunki u hech narsa faoliyat olib bormadi deyarli shu bilan mana ruslarni imperatorligi nihoyasiga yetdi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda 'shu oktyabr inqilobi deb ataladi buni tarixda ya'ni lenin boshchiligidagi o'sha paytlarda lenin shvetsariya dedi endi aslida kommunistlik yevropadan kirib keldida ruslargaaein o'sha yerdan olib keldi bu keyin bizni o'lkalarga tadbiq qilindi endi o'shanda olmoniya bilan ruslar o'rtasida urush bo'lsada lekin lenin shveytsariyadan moskvaga qaytib kelishligiga olmoniya imkoniyat qilib berdi demak bu hukumat kelishiga uh, yevropa ham tarafdor tarafdordi deganida bu lenin boshchiligidagi hukumat tashkil qilinishiga endi musulmonlar mana lenin bu yerda kelgandan keyin uni balandparvoz gaplariga ishoni balsheviklarga qo'shildilar ular chunki musulmonlarga huquqlarini berishni işte, va'da qildi shu bilan musulmonlar ichida sotsializm kommunizm kirib keldi bu hamma musulmon iqlimlarda bo'ldi ya'ni xosatan o'sha ruslar hukm ostidagi yana o'sha balsheviklarni o'ziga jalb qilgan narsasi ular hozir bu voqea birinchi jahon urushini asosida bo'lyaptiku e, taxtga kelgan zahoti urushni to'xtatishni va'da berdi shuning uchun olmoniyaga qo'yib yubordi lenini dediku o'zini yurtdan o'tib ketishligiga chunki urush to'xtatish kerak odamlar urushdan bezor bo'lgan yani, endi shunday bo'ldi ham hozir o'n yettinchi yilda lenin kelgan bo'lsa inqilob bilan o'n sakkizinchi yilda birinchi jahon urushi tugadi va yerlarni dehqonlar o'rtasida taqsimlab berishni işte, va'da qildi ular avval kimni qo'lida edi yerlar imperatorlarni poplarni yani, mana yevropadagi tuzum ham shunaqa dediku fransiya inqilobidan avval dehqonlar qul tarzida ishlatilgan yani, yer o'ziniki bo'lmagan davlatniki edi hamma ha, narsa bular bo'lsa shu dehqonlarga taqsimlab beramiz tabiiyki kambag'allarni bu Tabi gaplar o'ziga tortadi ana shunday qilib balsheviklarni markazi quvvatlanib bordi hamma kambag'allar faqirlar musulmonlar ular tarafga qarab qo'shila boshladilar ular kelajakda nima bo'lishini bilishmasdi ya'ni bu nima olib keladi bu tuzum bizga dinga oxiri nima foydasi bor buni bunislara e'tibor qilinmadi keyin bu yerda haligi muvaqat hukumat ham zaiflashib ketdi ya'ni u ham haqiqiy hukumat emas o'zi ma'lum bo'lib qoldi balsheviklar hukumatni egallaydigan keyin bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda moskvada bir anjuman bo'ldi u yerda musulmonlar asosan buni tashkil qilyapti qarang islom bilan sotsializmni muvofiqlashtirishga harakat degan anjuman bu muvaqqat hukumatdan ular o'sha paytda yani, musulmonlar madaniy huquqlarda tenglikni talab qildi ya'ni tatarlar ham turkiy millatlar ham shu rusiyani fuqarosi shuning uchun ruslardek huquqimiz bo'lishi kerak degan gaplar va diniy ishlarda esa mustaqillikni talab qilishdi va muftiy musulmonlar tarafdan saylansin rus hukumati tarafdan emas degan talablar qo'yishdi lekin hatto ichki mustaqillikni ham talab qilishmadi tashqi mustaqillikni qo'ying to'liq mustaqillikni qo'ying ichki mustaqillikni ham talab qilishmadi bu degani musulmonlar to'liq ishonib qo'ydi bu balshiviklarga degani va davlat mulklarini musodara qilishni kanisani mulklarini musodara qilishni davlatdan talab qildi ular va ayol bilan erkak teng huquqli bo'lishligini talab qilishdi va ko'p xotinlikni taqiqlashdi buni kim talab qilyapti yani hozir qarang anvi musulmonlar bilan sotsializmni birlashtirishga chaqirayotgan musulmonlar muftiy o'zimizdan bo'lsin ruslar saylamasin deyotgan mana shuni aytib kelyaptida hozir takror takror tepada yani shu darajada odamlarda islomiy şey tushuncha sayoski islomga chaqirayotganlar islom ahkomlariga kurashib yuribdi yani. ko'p qotillik taqiqlansin bu erkak bilan ayol teng huquqli bo'lsin degan gaplar bular mutlaqligicha olganda shariatga to'g'ri kelmaydiku qachon ko'p qotinlik taqiqlanadi adolat qilmay qo'ysa hech kim erkaklar qachon ayol bilan erkak teng deyilinadi shariat istisno qilmagan o'rinlarda lekin mutlaqligicha bu gapni teng qilish yoki taqiqlash u islomga zid va turkiy millatlar birligini muhofaza qilishga chaqirardi musulmonlar to mana sharqiy turkistondan yoki o'sha g'arbiy turkistondan boshlab buyog'i ozarbayjongacha bo'lgan turkiy millatlar bitta bir butun millat bo'lsin bu dedi islomiy birlikka chaqirishardi ana shunda anjuman yoki o'sha qurultoy deyilnadi endi siyosiy istilohchilar nomida siyosatchilar istilohida ya'ni xullas o'sha ikkiga bo'lindi biri ularni rusiya bilan shu rusiya ittifoqi bilan birlashishni tarafdori edi sovet ittifoqi tashkil qilinishinida ya'ni biri musulmonlarni ulardan to'liq mustaqil bo'lib ketish tarafdori edi yani, milliy sho'ro degan tashkilotlar tashkil qilindi shuning uchun lekin bunaqangi majlislar yig'ilishlar hech bir natija bermadi chunki ruslar nima qilayotganini bilib qilayotgani musulmonlar edi nima qilayotganini bilmayotganlar ruslar hech bu yerda musulmonlarga mustaqillik berish uchun turkiy davlatlarni da birlashtirish uchun sovet ittifoqi tuzayotgani yo'q edi aksincha ularni zaiflashtirish uchun umuman dinni yo'qotish uchun karl marks yo'nalishi o'zi mana a dinga qarshi bo'lib kelgan yani, u dinga erkinlik berish uchun emas lelin o'shanda odamlarga maydonlarda va boshqa ko'rinishda o'zini xutbalarini odamlarga tarqatardi endi leksiyalarinida ular hech qanday qarshiliksiz deyarli saltanatni qo'lga oldilar faqat eski hukumatni harbiy universitetdagi zobitlar qo'llab quvvatlaredi ular leninga qarshi edida ya'ni lekin ularni hammasini o'ldirib yuborildi shu bilan lenin boshchiligidagi yangi hukumat tashkil bo'ldi eski muvaqat hukumat nihoyasiga yetdi endi bu asnosida islomiy mintaqalardagi hodisalar hozir biz shu ruslarniidagi hodisalarni gapirdik kommunistik inqilob hosil bo'lgach islomiy harakatlar ham faol edi lekin tartiblikmasdi ya'ni tarqoq ko'rinishda hamma o'zicha harakat qilayotgan islomga haqiqiy amal qilganlar islomiy birlikka chaqirardi lekin ularda ham nuqson aytdik iqtisodda sotsializm ko'rinishidagi islomga chaqirardi ular chunki buni islom maqsadiga zid emas shunchaki iqtisod bu deb o'ylaredi xuddiki hozir buni dinga aralashtirmaslik kerak dinni nima aloqasi bor bu gaplarga deydiku mullalar masalan siyosatni gapirsangiz de demokratiyani dinga aloqasi yo'q deydi ana yani shunga o'xshagan gapda bu o'sha paytdagi musulmonlarna ham holati asli dinni aloqasi yo'q narsani e, o'zi yo'q beshikdan tortib tobutgacha yoki taxtdan tortib tobutgacha din hamma narsaga hukm qiladi demak musulmonlar sotsializmni nimaligini to'liq tushunmagan yetmagandek islomni ham to'liq tushunmasdi deyapti shuning uchun lelin mana shunda bu johillikdan musulmonlarni foydalandi stalin bilan lenin ikkalasi musulmonlarga xutba qilgan ya'ni shu leksiya o'qigandagi gaplari yozilib qolgan o'shanda aytgan ey rus musulmonlari volgadagi tatarlardan tortib qirimgacha qirg'izu sibiriyadagi musulmonlar turkiston musulmonlari kavkaz orti turk va tatar millatlari chechen kavkaz tog'idagi musulmonlar sizlar rus imperatorini qulatib berdinglar mana qarang yoki o'sha rus imperiyasi deyapti sizlarni qancha de, masjidinglarni de buzdi uyinglarni ibodatxonanglarni buzdi de, e'tiqodinglarni urf odatinglarni de, oyoq osti qildi bilinglarki bugundan boshlab sizlarni e'tiqodinglar urf odatinglar hammasi inqilobchilar qo'lida himoyasida hurmatidadir sizlar o'zinglarni vataniy hayotinglarni to'liq erkinlik bilan tartibga solinglar hech kim tomonidan sizlarga qarshilik qilinmaydi bu sizlarni huquqinglar degan va'dalarni beryapti hukumatga kelayotgan paytda lelin stalin bilan ikkalasi va rus xalqini huquqlari qanday himoya qilinsa sizlarni ham huquqinglar xuddi shunday himoya qilinadi degan gaplarni de gapirgandi u qanday ishongan musulmonlar bir kofirni de gapiga deyishingiz mumkin hozir qanday ishonyapti hozir ishonmayaptimi mana bir prezident kelsa taxtga o'tirganda katta va'dalar bersa ishonmaydimi hamma ishonyaptiku uncha munchaga ahli ila ishonib qo'yadi hattoki odam zulm ko'raversa har qanday narsaga ishongisi keladi ishonishni işte istamasa ham lekin boshqa chora yo'qligidan endi shuda deb ishongisi kelaveradi zolimlarga musulmonlar nima javobi bo'ldi endi lei bu gapiga birinchisi masalan tatarlar shu qozon shahridagi de, ularda fayzuqiya degan bir sufiy toifa bor edi o'zlarini jayshulloh fayzuqiy deb ular balshviylarni yonida turib urishlik olloh yo'lida jihod deb e'lon qildi mana qarang ishonish qanaqa darajada bo'lyapti lelinni yonida turib urushishlikni olloh yo'lida jihod deyishyapti bunda degandek olloh ajablanishgan mana hozirgilarni gaplari ajablanarlik hozir nima deyishyapti shu bugungi kunda chechenlar qodirov boshchiligidagi sufilar ular ham o'sha sufiydi mana shu fayzuqiylar hozirgilar mana shu sufilar putin dajolga qarshi jihod qilyapti deyaptiku uni safida turib urushish vojib musulmonlarga amerika boshchiligidagi dajolga urushyapti putin deyapti ollohu akbar deb jihodiga ketyapmiz deb o'ylayapti o'zlarini demak hech ajablanmang tarixda bu gaplar bo'lganda mana hozir ham xuddi shunday bo'lyapti va stalin keyin milliy shu'ro jamoati partiyasi dediu turkiylarde o'shalardan talab qildi peterburgdagi ularni kattalaridan ahmad salikov degan yangi osha balsheviklar hukumati bilan o'zaro yordamga kelishuvdi musulmonlarni manfaati uchun bo'ladi bu dedi va ahmad salikov stalinga o'zini takliflarini berdi u ham uni takliflari lekin rad qilindi uni stalin to'liq o'ziga qul qilmoqchi edida ya'ni lekin keyin boshqa birini topdi stalin yana qozon shahrini kattalaridan biri shu sotsialistik islom yo'nalishidagi odamlardan bu ham mulla nur vahiduf degani bor edi tatarlardan ham u stalinni takliflarini qabul qildi o'zboshimchalik bilan hech kimdan maslahat so'ramasdan shu bilan mana islomiy sotsialistiklar jamoati bu stalinga e, yoki yani, ui avaldailing shularni hukumatiga qo'shildi qozon shahrida ikkinchi marta yig'ilish bo'lib o'tdi bu avvalgi yig'ilishdan yani. keyin keyinya rus imperiyasidagi musulmonlar yig'ilishi bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda bunda ulamolar mullalar ishtirok etgan siyosiy nizomlar boshkirtlar tatarlarda siyosiylari va keyin ularni mana shu yig'ilishlarini rus hukumati noqonuniy yig'ilish deb favqulodda holat e'lon qildi va harbiy shu'ro tashkilotini kattalarini qo'lga oldi qamoqqa oldi ruslar qolganlari qochib ketishdi va o'zlari yangi hukumat tashkil qilishdi jumhuriyat mar bulaq deb nomlanardi trans bo'laq degan yani hukumat ya'ni bu tatarlar qilyapti bu ishni işte, ruslarga tobiy bo'lishni istamaganlari yangi hukumat tashkil qilishga harakat qilyapti lekin ruslar ularni yo'qotyapti ruslar bularga katta kuch jo'natdi ularga qarshi ya'ni va shu bilan bu yangi hukumat parchalab tashlandi demak tatarlarni rusdan mustaqil bo'lishga harakat qilgan bitta bitta ana shu tajribasi ham muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi sabab ular zaif asosiy kuch anavi sotsialistik islom degan toifalar boshchiligida de ruslarga qo'shilib ketdi endi ural mintaqasidagi hodisalar bu leninni gapiga ular nima javob qildi ahmad zaki degani bor edi u boshkirtlar hukumatini tashkil qildi orenburg shahrida bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda so'ngra stalin sharif munatufga u o'sha balsheviklarga rozi bo'lgan amaldorlardan bu, bu tatarlarni yani unga islomiy xalqlar vakolatini boshliqlik vakolatini topshirdi shu bilan keyin ahmad zakiy bilan u mustaqil bo'lishga harakat qilyaptiku sharif munatov bu stalinni quli shuni o'rtasida kelishmovchilik boshlandi tabiiyki bu sharif Tabi munatovni bolsheviklar qo'llab quvvatladi katta kuch bilan ular avvalgi ahmad zakiyga g'alaba qilishdi va qizil armiya bashkirtlar hukumatini aksar a'zolarini qamoqqa oldi qolganlari jumladan ahmad zakiy boshiligida qochib qolishdi demak bu ural mintaqasida ruslardan ajralamiz degan bu faoliyat ham muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi buni ham sababi musulmonlar tarqoqligi ajralish tarafdorlari kam aksari lenin stalinni gapiga qo'shilib ketyapti qrim mintaqasida ham xuddi shunday u yerda ham ular o'zlari mustaqil hukumat tashkil qilishdi o'n yettinchi yillarda uch oyga yaqin davom etdi lekin u yerda ham shu qizillar balsheviklar sebastibul shahriga hujum qilishdida bu tashkil qilingan hukumatni ham yo'q qilishdi va milliy firqa partiyasining a'zolari ular ham lekin sotsialistik bilan ta'sirlangan odamlar ular musulmonlarni vaqflarini milliylashtirishlikka chaqirardi din ulamolariga qarshi harakat qilardi va sotsialistliklar bilan birlashishga chaqirishardi xullas bu yerda ham muvaffaqiyatsiz bo'ldi mustaqillikka harakat kavkaz shimolida ham xuddi shunday harakatlar chiqdi tog'lik hududdagi musulmonlar birligi degan bir jamoat tashkil bo'ldi kavkaz tog'idagi musulmonlar birligi va dog'istonliklar chechenlar o'zlariga najmiddin gotsinskiyni Gutsin, Gutsin, boshliq qilib tayinlashdi bular ruslardan ajrasishga harakat qilayotgan musulmonlar kavkazdagi yani. mustaqil hukumat deb e'lon qilishdi o'zlarini ular lekin ba'zi qonuniy harakatlar bo'ldi dog'istonda imom najmiddin va uning yordamchilari keyin tog'lik hududlarga qochib yoki yani tog'lik hududlardan tushib deapt ya'ni pastki mintaqalarni shu tu's to'polonni egallashga muvaffaq bo'ldilar ruslardan qaytib oldilar ruslar tortib olgan kavkaz dog'iston yerlarini lekin keyin bular uzoqqa bormagan bularni ham ruslar bosib tashladi faqat tog'lik hududlarda ba'zi hujumlar qilib yurishardi ruslarga ozarbayjonda endi urushlar sababidan partiyalar faoliyati to'xtab qolgandi u yerda ham lekin mana imperatordi yiqitilgach balsheviklar ruslar hukumati amalga kelgandan keyin yana partiyalar ozarbayjonda faollashdi avvalda ozarbayjondagi musulmonlar balsheviklarni qo'llab quvvatladi lekin keyinchalik ulardan yuz o'girdi ular chetda turdi balshlarga ham qo'shilmadi eski imperator tarafga ham lekin ruslar bunga qo'ymasdi chetda turishga ular mustaqil bo'lishga harakat qilardi va usmoniylar tarafga qo'shilishga harakat qilardi ruslardan ajralib buni sababi turkiy xalq ekanligi ozarbayjonlar va lug'at yaqin chegara yaqin urf odat yaqin va turkiy birlik tenglik partiyasiga asos solishdi ozarbayjonliklar MM. bu partiya muhammad amin rasulzoda degan kishi boshchiligida edi lekin keyinchalik hmm, eh, ruslar bilan to'qnashuvlar bo'ldi bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yillarda va katta qatlomlar bo'lib uch ming musulmon qatl bo'ldi ozarbayjonda ruslar tarafidan va o'sha balshviklar ozarbayjonni ham egalladi bakuda o'zlarini hukumatlarini tashkil qilishdi musulmonlarni kattalari esa qochib ketdi osmoniylar tarafga o'tib ketishgan ketishganni mana ko'ryapmiz qarang birma bir ana shu hamma mintaqadagi musulmonlarni sotsialistliklaridan foydalanib o'sha mintaqalardagi ozod bo'laman degan musulmonlarni yo'q qilib yuboryapti 'lar agar musulmonlar birortasi o'sha sotsialistik nizomga qo'shilmasa balki bu sovet ittifoqi tashkil bo'lmasdi ham lekin endi ollohni taqdiri ekan bu bo'lishi kerak narsa edi endi turkistondagi harakatlar imperator yiqitilingan paytda vaqtincha hukumat keldi dedik o'shanda de, toshkentdagi sotsialistlar bu vaqtincha hukumatni e'tirof etishmadi chunki bular o'sha lenin boshchiligidagi hukumat kelishini tarafdorida toshkentda toshkentni egallab turgan sotsialistik ruslar bular va yani. turkiston birligi ham buni e'tirof etmadi muvaqqat hukumatni va keyin balsheviklar inqilobidan keyin ya'ni hukumatga e, ular kelgach islomiy majlis yoki islomiy xalqlar majlisi degan bir qo'qonda jamoat e'lon qilindi ular turkistonni ichki mustaqilligiga chaqirardi ya'ni o'sha şey, turkiston muxtoriyati tashkil bo'linishini aytyapti bu turkiston o'zimizdagi o'sha hozirgi o'zbekiston davlat tashkil bo'lishidan avvalgi ruslardan hech bo'lmaganda ichki mustaqil bo'lamiz degan davlat o'zi turkiston deb nomlanardi bizni o'lkalar keyin bu yerda shu lilindan keyin stalin bu yerdi o'zbekiya deb o'zbekiston degan davlatni bu yerga asos soldi aslida turkiston edi bu davlatni nomi endi qo'qondagi hozir davlat buni qarang mana toshkentdagi sotsialistlar qo'lidagi davlatga qarshi bo'lyapti demak shuning uchun toshkentdagi sovetchilar yani bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda bu qo'qondagi turkiston muxtoriyatiga qarshi armiya jo'natishdi va qo'qonga bosib kirdi sovetlar uni talon taroj qilindi uch um kun qatlom davom etdi qo'qon shahri tamomiy yakson qilib yuborilgan hamma joyga o't qo'yishdi işte. va bu to'popon natijasida yuz mingdan ko'p qo'qonliklar o'ldirib yuborilgan yetmish ikki kun davom etdi bu turkiston muxtoriyati o'sha jadidchilar tashkil qilgan davlat bu ya'ni ruslardan ajralish tarafdori bo'lganlar yetmish ikki kunni ichida ana shu yuz ming odam o'ldirib yuborildi buni o'sha toshkentdan kelgan sovetchilar qildi endi o'sha paytlarda o'zi bu yuz ming odam juda katta adad edida chunki qo'qon xalqini o'zi butun xalqni o'zi o'sha paytlarda bir yuz yigirma mingtaga yaqin edi tasavvur qilyapsizmi qo'qonda bir yuz yigirma ming aholi bo'lsa yuz ming o'ldirib yuborilyapti nima qildi bular ana shularni bosmachi degan ruslar ular holbuki u o'zini haqqini talab qilayotgan mustaqil bo'laman kofirdan ozod bo'laman deyayotgan odamlar ba'zilarda jihod degan aqida bo'lgan e'tiqodi borlarida ba'zilarida bu shunchaki milliylik aqidasi bo'lgan o'zbekmiz biz yoki o'sha turkmiz rusdan ajralishimiz kerak degan yani ana shu bosqinchilik deb atalingan ruslar tomonidan va de. shunaqa deb xalqqa o'rgatilngan nimaga o'ldirding bularni desa bosqinchilar chunki xuddiki hozirgi zamonda mana terroristlar vahobiylar davlat to'ntarishni istayotganlar deyilgandek va qolgan qutulib qolgan qo'qonliklar mujohidlar jamoatlariga qo'shilib ketishdi yani ana shundan keyin rular ularni aytyapti bosmachilar deb atadi deyapti afsuski keyin tarixda o'sha turkiy xalqlarini o'zi ko'plari bu istilohni o'sha islomi uchun yoki o'sha dinini millati uchun urush qilgan odamlarga ishlatib keldi deyapti xususan endi muallif hozir bu yerda bizni xalqlar mustaqil bo'lgungacha yozgan bu kitobni dedikku shuning uchun shunday deyaptida endi keyinchalik mana yaqin yaqindagina bu gap yo'qoldida odamlarni ichida o'sha jadidchilar şey, turkiston muxtoriyatini tashkil qilganlar degan gaplar endi bugun qo'zg'alib qoldi ularni bosmachi degan tamg'a ulardan olib tashlanib oqlandi ular ya'ni endi qozoq shaharlaridagi hodisalar qizil armiya qozoq vodiylariga ham tushib keldi bundan maqsad qizil armiyadan o'sha şey balshvilar yani. va olosh urda degan qozoqlarni hukumati bor dedikku ular ham ichki mustaqil hukumat edi va uni ham ular qo'lga oldi shu hukumatni va shaharlar birin ketin qozoq shaharlari ruslarni qo'liga o'tdi ular oxirida orenburg shahriga ham kirib kelishdi shu bilan musulmonlarni hech qanday nufuzi saltanati qolmadi faqat to'rtta mintaqa qoldi to'rtta markaz birinchisi dog'iston checheniston mintaqalarida haligi najmiddin guin degan tog' toshda qochib yurardi dedikku o'sha qoldi e, hujum qilib yurardi ruslarga ikkinchisi ozarbayjon hukumati qoldi ular endi turkka yaqinligi uchun usmoniylarga e, ya'ni ular qo'llab quvvatladi bularni uchinchisi buxoro umoroti qoldi e, endi bu ham tashqi siyosat to'liq ruslarni qo'lida bo'lgan ichki o'zini holatini o'zi boshqarardi keyinchalik buni ham yo'q qiladi e, ruslar va to'rtinchisi xorazm imorati o'sha xiva yani. endi keyin bularni hammasini birlashtirib buxoro xorazm toshkent hammasini birlashtirib ruslar o'zbekiston degan davlat qildi keyinchalik avvalda tojikiston ham bor edi avvalda tojikiston ham bizni ichimizda edi o'zbekistonni ichida keyin uni alohida davlat qilib ajratib chiqardi va qoraqalpoqlar ularni ham asli alohida bo'lish istagi bor edi lekin ularni ham o'zbekiston hududiga qo'shib berdi bir qoraqalpog'istonni endi aholi qo'zg'olonlari chexoslovakiya xalqlari asirlari ular sibiriya hududidagi xalqlar edi ular surgun qilinishga tayyorlanib turilgan paytda qo'zg'olon qilishdi bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda bu kimga qarshi qo'zg'olon qilyapti bular eski haligi imperatorga qarshi o'sha ruslarni siyosatiga imperator siyosatiga qarshi qo'zg'olon mana shu qo'zg'olondan yana balsheviklar hukumatni foydalandi yo bu yerda men adashtirdim o'sha nimani aytyaptikan bu eski hukumatga emas eski hukumat yiqildiku unda bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yili bu yerda hozir yangi shu balsheviklarga qo'zg'olon qilganligini aytyapti ekan chexoslovakiya xalqlarini ana shu bu qo'zg'olonga balshaviklarga qarshi qo'zg'olonga hamma ularga qarshi jamoatlar chexoslovakiya xalqiga qo'shildi va ural qozoqlari ham qo'shildi sovet saltanatiga qarshi edi ular ham orenburg qozoqlari ham ularga qo'shildi va balsheviklarni dushmanlari komoch hukumat tashkil qilishdi hammasi bular muxoliflar yani. va ural shahrini qo'lga oldi qo'zg'olonchilar keyin shu qo'zg'olonchilarga e, kuch yetmagandan qizil armiya ya'ni o'sha balsheviklar ufa shahrini bo'shatib ketishga majbur bo'lishdi endi bular hozir chiqib ketayotganda bu mintaqalardan anavi dog'iston tog'larida yuradigan ahmad zaki degani va boshkirdlar kattalari tog'lardan tushib orinburg shahriga kirib u yerni egallab boshkirtlar hukumatini tashkil qilishdi lekin bu ham vaqtinchalik bo'ldi keyinchalik ruslar egalladi u yana shu orada olmonlar qirim oroliga kirib keldi ular e, sovet askarlarini haydab chiqarishdi va shaharni qirimni boshqarishlikni tatarlarni o'zlarini fuqarolariga topshirdi musulmon tatar kishilarga va milliy firqa jamoatlariga qirimni boshqarishlikni topshirdi keyin olmonlar chiqib ketgach avvali g'alaba qilganda bo'lyaptida endi olmonlar olmon keyin mag'lub bo'ldiku chiqib ketdi ki keyin solim karim boshiligida hukumat tashkil qilindi qirimda milliy firqa jamoati uni qo'llab quvvatlardi va vali ibrohim boshiligida boshqa bir jamoat bor edi tatarlardan u unga qarshi edi yuqoridagi solim karim hukumatiga yani bu balsheviklar tarafdori edi u vali ibrohim ya'ni va ozarbayjon hududida esa usmoniylar askarlari kirib keldi baku shahriga va Bo, inqilob bo'lib uh, sotsialistik nizom keyinidan undan keyin sotsialistik nizom egalladi baku shahrini yani. ham toshnaq partiyasi bor edi manshilar bilan ittifoq tuzganlar va o'shalar bilan birlashib bular bula bula ruslarni haydab chiqardi keyin inglizlar keldi irondan azarbayjon hududiga ular ham baku shahriga kirib keldi keyin ularni o'rniga usmoniylar kirib keldi yana baku shahriga ular o'zlariga hukumat tashkil qilishdi o'zlari tarafdor hukumat keyin usmoniy davlat chiqib ketdi urushlardan keyin ya'ni birinchi jahon urushida işte, mag'lub bo'ldiku usmoniylar shu mag'lubiyatdan keyin azarbayjondan chiqib ketdi ular undan keyin inglizlar keldi yana shunday qilib azarbayjon mintaqasi ya'ni katta siyosiy nizom mintaqasiga aylanib qolgan ruslar usmoniylar inglizlar o'rtasida keyin endi yana turkistondagi hodisalarga bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi yigirmanchi yillarda mujohidlar farg'ona vodiysini egalladi va ruslar tinchlik sulhi tuzishni taklif qildi ular bilan shu bilan bir muddat tinchdi vaziyat so'ngra yana urush yangilandi amaliyot maydoni kengaydi va bu mintaqalarda ko'plarida ularni faoliyati bor edi ya'ni mujohidlar buxoro imoratida ham shunday ana shunda bu ruslarga qarshi eng faol mintaqa shu turkiston mintaqasiligi uchun usmoniylarni harbiy armiyasi boshliqlaridan biri anvar podshoh yoki tashqi ishlar vaziri deyilgan usmoniylarda bu anvar podshoh ana shu turkiston xalqlariga kelib qo'shildi ruslarga qarshi jihodiga chunki bu paytlarda usmoniylar ruslarga qarshi bo'lib birinchi jahon urushida endi yengilayotgan payti olmonlar tarafga o'tgan dedikku ruslar usmoniylar ya'ni ruslarga qarshi bo'lib o'sha yengilgandan şey, keyin usmoniylar ularni kattalari qochishdi mana shu jumladan de ahmad yuqoridagi nima anvar podshoh anvar podshoh usmoniylardan qochib ichidan ya'ni ruslarga asli nafrati borligidan turkiston xalqlariga buxoro immoratiga kelib qo'shilib jihod qilgan o'sha yerda va katta faoliyat olib borgan agar xalqlar qo'shilganda ehtimol sovet ittifoqi turkistonni egallay olmasdi a shu Uh, anvar podshoh boshchiligida katta faoliyat olib borilgan uh, va ana dog'iston tog'laridag ahmad zaki ham ruslarga qarshi bu tomon faoliyat olib borardi boshhukumatida oxiri anvar podshoh shu buxoro janglarida birida ruslar tomonidan qatl qilingan aslida avvalda anvar podshoh bularga boshpana so'rab kelgan leninga stalinni oldiga lekin ularni bu rejalarini bilgan ular o'ldirib yubormoqchi bo'lgan anvar podshohni shundan keyin ularni oldidan qochib ketib anvar podshoh yani shu turkiston hududiga borib buxoro umratiga qo'shilib ruslarga qarshi janglar qilishga harakat qilgan keyin turkman o'lkasiga inglizlar bosib kirdi ishqobod shahrini egalladilar lekin buxoro amiri bu bosqin qarshisida turib ularga g'alaba qildi inglizlarga buxoro amiri mujohid katta bir nima bo'lganidan degani emas bu albatta lekin ruslar hozir inglizlarga e qarshiligidan shuning uchun şey ham o'sha ruslar foydalangan buxoro amirligidan e xullas shunday qilib islomiy mintaqalarni hammasi balsheviylarga toshkent shahridan boshqa hudud qolmadi aslida avvalda ya'ni toshkent sovet tarafdorlar uyga hukmronlik qilardi va qizil armiya uni qo'llab quvvatlardi ya'ni avvalda aytmoqchiki mavzularni juda yam tartibsiz keltiribdi ya'ni avvalda yiqilayotgandi demoqchi balsheviklar ya'ni bitta toshkentdan boshqa mintaqa qolmadi o'sha turkiston hududida lekin keyinchalik yana ular qo'lga oldi hamma joyda qaytadadan muxoliftlarni ya'ni turkiston ma'muriyatini va boshqa mintaqalardagi balshaviylarga qarshilarda ham yo'qotishdi balsheviylar işte. mana shu tushgan qopqoniga eng afzal qurol tarzida musulmonlarga va boshqa qavmlarga huquqlarini berish ekanini ana shuni qurol deb topishdi o'zlariga ya'ni qachon endi ana shu zaif xalqlar musulmonlarga huquqini bersak shunda ular yana biz tarafimizga o'tadida g'alaba qilamiz deb o'ylashdi işte. va e, musulmonlarga yumshoqlik siyosatiga o'tdi ular yana ana yani shundan bir qancha musulmonlarni kattalari balshiviklarga nisbatan adovat ruhidan ularga nisbatan yumshoqlikka moyil bo'la boshladi ular ular bilmasdiki bu ruslarni balshviyi bo'ladimi eski qirolligi bo'ladimi ularda ahd degan narsani zimmani o'zi yo'q bu sulhlari ularni vaqtincha narsa ya'ni qachon kuchi yetmay qolsa shundagina kelishuv taklif qiladi ruslar bugun dushmani bilan kelishib ularga do'stligini izhor qilib ertaga keyin yana ularni ishi bitgandan keyin adovatini sochaveradi bu narsalarni tarixda necha martalab misoli ko'rilgan hozir ham ko'rinyapti xullas ana shunday va'dalar berdilar ular o'zlari balshiiklar yiqilayotgan paytda qo'zg'olonlarni bosolmayotgan paytida musulmonlarni katta va'dalar bilan o'zlariga og'dirishdi işte. va qrim mintaqasida qizil armiya u yerga hujum qildi milliy firqa a'zolari ular e, ana shu hujumchilarni kutib oldi bu qizil armiya ya'ni s u balhiklarni qrimdagi milliy firqa tatarlar o'zlari kutib olib ular safiga qo'shildi bu eski qirollikka qarshi yani oqulara urusshdi va shundan yana qirimda Rusla ruslar kirib keldi aslida egallaolmay turgan joyida xalqni o'zini yordami bilan kirib kelishdi qizil ruslar bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda savedlar qirimni egallashga to'liq bo'ysundirishga muvaffaq bo'ldi kavkaz shimolida ham qizil ruslar oq ruslar bilan to'qnashishdi va qizil ruslar g'alaba qildi ya'ni inqilobchilar ular kavkaz shimoliga qarab yurishini davom ettirdi u yerda ularni yana xalq kutib oldi safiga qo'shildi qizillarni safiga bu ham aytdik ular sovetlarni yaxshi ko'rgandan degani emas lekin eski oq ok ruslarni yomon ko'rgandan va qizil rus dog'istonga ham kirib keldi ozarbayjonda baku hukumati ular ham sovetlar tarafdori bo'lgandi bular oq ok ruslardan qo'rqib shu qizil ruslar tarafiga o'tdi qozoq shaharlarida ham qozoqlar sovetlarni ittifoqini e'tirof etdi va ahmad baytursun degani moskvaga safar qilib lenin bilan va stalin bilan ittifoq tuzdi bir hukumat tashkil qilinadi qozog'istonda unda milliy qozoqlar bilan sauidlar ikkalasi ittifoq tuzadi ya'ni birgalikda hukumatni boshqaradi degan kelishuv bilan qizillar qozog'iston shahriga ham kirib keldini yani. qozoq yurtlarini ham egallashdi turkistonda mujohidlar harakati ular o'zlariga yetgan zulm sababdan toshkent sovetlariga urushardi dedik bu harakat kuchaydi avvalda Bosh boshkirlar qochib keldi unga yani yuqorida aytdik anvar podshoh qochib bordi va mujohidlar harakatlari juda quvvatlandi va ko'plar o'ylagandiki rus imperiyasi hech bo'lmaganda mana shu turkistonni sindira olmasa kerak deb o'ylashardi shu darajada bu harakat kuchlilikidan, ya'ni o'sha turkiston ma'muriyati muxtoriyatini aytayapti-da. lekin qizil ruslar atrofdagi boshqa davlatlarnimana o'ziga bo'ysundirgandan keyin katta kuch bilan bu yerga ham kirib keldi turkiston muxtoriyatiga ham toshkentga kirdi avvalda bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi e yilda tabiiyki toshkentdagi sovetlar bularni qo'llab quvvatladi va mujohidlar harakati zaiflasha boshladi lenin toshkentga turkiston yig'ini degan e, bir jamoat jo'natdi turkiston mintaqasini boshqarish uchun musulmonlarga va'dalar berishdi zaif musulmonlar bu va'dalarini tasdiqladi va savid ittifoqiga qo'shildi ular lekin ular o'sha turkiston xalqlariga ichki mustaqilligini beramiz degan va'dalarini keyinchalik ko'rdik hech qaysiga amal qilmadi na tashqi siyosatni na ichki siyosatni turkiy xalqlarni bizni xalqlarni ya'ni o'ziga boshqarishga qo'yib bermadi keyin frunzi boshchiligidagi qizil ruslar buxoro imoratiga yurish qilishdi xorazm imoratiga uyerni egallashdi va turkiston shunday qilib hammasi ruslar hukmiga o'tdi ular buxoroda xorazmda ichki mustaqilligini qoldirdi to'g'ri lekin shu ruslarni sovetlarni boshqaruvi ostida bo'lai qizil ruslar keyin sibiriyani ham egallashdi irkutsk shahrigacha kirib borishdi va admiral kulchak degani ularni qo'liga asir tushdi bu eski qirollikka tobi admiralda bu ya'ni bu qizil ruslarni qo'liga asir tushdi ya'ni ruslar shuningdek polsha shahriga ham hujum qilishdi keyin bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarda shu bilan ichki nizolar tugadi odamlar kommunistlarni qarshisida hammasi qurollarini tashladilar shu bilan saltanat to'liq kommunistlarni qo'liga o'tdi ya'ni hamma eski rus imperiyasi endi sovet ittifoqiga aylandi bu sovet ittifoqi deb atalsada aslida aytdik sovet bosqinchiligi ittifoq deb chunki bi rozi bo'lib kelishilgan narsaga aytilinadi hech qanaqangi davlatlar rozi bo'lib kelishmagan bu birlashishga bosib olingandan majburlikdan odamlar rozi bo'ldi nomiga lekin bu urushlar sababidan aksar musulmon o'lkalar vayronaga aylandi ya'ni ikkita rusni urushi sababidan oq ok, ruslar bilan eski hukumat qizil ruslar yangi hukumat o'rtasida musulmonlar yurti vayron bo'ldi xuddiki hozir mana amerika bilan rusiyani urushini deb afg'oniston qanday de vayron bo'ldi ana shunaqa bo'lganda u paytlarda qozon shahri boshker shaharlari musulmonlar o'lkasidi vayron bo'ldi ikki ruslarni deb va bu ikki rusni urushini deb islomiy armiyani ko'pi ham qurbon bo'lib ketdi ta'lim tizimi madaniyat diniy narsalar hammasi orqaga ketdi urush sababidan chunki ikkalasi ham urushayotganlar musulmonlarni dushmani ikkalasi ham musulmonlardan aramzada qaysi biri bir shaharni bosib olsa aramini musulmonlardan olardi masalan oq ok ruslar bir shaharda qizil ruslarga g'alaba qilib qolsa birinchi qiladigan ishi g'alabasidan keyin o'sha shahardagi musulmonlarni o'ldirib uylariga o't qo'yish bo'lardi deyapti nimaga desa sizlar qizil ruslarga yordam berdinglar <laughs> deb aybladi ularni aksi bo'lsa ham xuddi shunday qizil ruslar <laughs> oq ruslarga <laughs> g'alaba qilib qolsa bir joyda va o'shanda musulmonlar ishtirok etgan bo'lsa oq ruslar tarafida yoki chetda turgan bo'lsa hech bo'lmaganda qizil ruslar alamini ulardan olardi sizlar eski man qirollikn tarafiga o'tdinglar deb misol uchun chexoslovaklar qozon shahrini egallagan paytda bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi yilda mulla nur vahidni qo'lga olib uni va uni tarafdorlarini otib o'ldirishgan endi shunday qilib kommunistlar hukumatni qo'lga olib odamlarni bo'ysundirgandan keyin islomiy kuchlar zaiflashgandan keyin hech qanday harakat qarshi harakat chiqmasligiga ular ko'zlari yetdi va moskvada bir yig'ilish bo'ldi stalin shunda musulmonlarni partiyalarini o'zini kommunist partiyasiga majburlab qo'shishlikni buyurdi Mana hech qanaqangi na ichki na tashqi mustaqillik yo'q endi ish bitgandan keyin musulmon partiyalar nomiga endi musulmon hammasi bu ruslarni kufr hukumatida o'shani ichida yemiryuvorilishlikka majburlanyapti chunki shunda hech qanday o'rin egallamaydi ular a'zolari ya'ni ruslar ichida yo'q bo'lib ketadi haligi tuskoniga eshik tushib ketgan degandek yemirib yuboradi ruslar bularni yani ana shunday qilib musulmonlarda hech qanaqa siyosiy quvvat qolmadi şey, kishi kulishi mumkin qanday qilib islomiy partiya rus kommunist partiyasini ichida bo'ladi deb lekin o'sha paytdagi musulmonlarni e'tiqodi tushunchasiga nisbatan bu narsa hech kulgili emas deyapti maqsad de, bu yerda musulmon deganda ana shu islomni bir merosiy qilib olgan kishilar nazarda tutilyapti haqqoniy musulmon emas deyapti haqqoniy musulmon chunki kommunist bo'lmaydi hech qachon endi kommunistlar hukmiga kelgandan keyin musulmonlar ba'zilari qo'rqqandan ba'zilari mansablarga o'tirish niyatida kommunist bo'la boshladi va ruslar kommunistlar har qanday partiyalardagi chap qanotni qo'llab quvvatlardi nima degani bu siyosatda o'ng tomon egalari chap tomon egalari degan istiloh bor bu aslida birinchi bo'lib mana shu fransiya qo'zg'olonlarida chiqqan istiloh keyinchalik hamma davlatlar siyosatida ishlatilinadi ya'ni agar bir davlatda mavjud bo'lgan hukumatga uni qo'llab quvvatlovchilar bo'lsa partiyalar un uni o'ng taraf egalari deyiladi mavjud bo'lgan hukumatga qarshi muxolifatni chap tomon egalari deyiladi hukumatni o'zgartirish tarafdori bo'lganlar hozir bu yerda aytyaptiki ruslar turkiston xalqlarini ichida ham va boshqa tatarlarni ichidan ham har qanday partiya va jamoatlarni xonliklar borku ana shu xonliklarga muxolifini oqtarardi o'shalarga mansab berardi o'sha chap tomon egalari deb atalyapti masalan aytdik jadidchilarni ham bizni ichimizdan ruslar ba'zilarini keyin oqlab o'zlari ruslarni o'zlari jadidchilarni ba'zilarini oqlab ularni qahramon deb e'tirof etgan jadidchilar ruslarga qarshi edi dedik nimaga ruslar endi jadidchilar e'tirof etib qoldi bularni bir jihatidanki ular o'sha xonliklarga buxoromi xiva xonligimi qo'qon xonligimi muxolif ediku ruslar mana shu uchun ularni qo'llab quvvatlagan chap tomon deb atalinardi xonliklarga nisbatan bular ya'ni muxolif ularga xonlik yo'qolsa ruslarga nima foydasi bor uni birinchidan musulmonlarni birligi yo'qoladi ikkinchidan musulmonlarni islomiyligi yo'qolib kommunistlashadi yani shuning uchun o'tgan darslarda aytdik biz o'sha jadidchilarda yani. ham bu ikki bosqichga bo'linadi asosan birinchisi o'sha qadimlari ular aytdik mullalar bo'lgan ular diniy tabaqa ya'ni aslida bunaqa istiloh endi odamlarga tushunarli bo'lishi uchun aytyapmiz joiz emas odamlar diniy tabaqa deb gapirish lekin tushunarli bo'lish uchun aytyapmiz maqsad ular dindorlar edi ya'ni ular mana bu xonliklarga qarshi bo'lsada lekin dinga qarshi emas edi xonliklar din emasdidi ular qadimdagi shular jadidchilar ya'ni xususan o'sha inqilobdan oktyabr inqilobidan avvalgilar ya'ni lekin keyingilarini ruslar qo'llab quvvatladi chunki keyingilari jadidchilarni ana bu inqilobdan keyingilari yigirmanchi yillardan keyingilari ya'ni ular mana e, bunaqangi kommunistik fikrlar bilan buzilgan odamlar ular ana xonlik yo'qolsingina emas xonlikni go'yoki islom olib kelgan islom yo'qolsin deydigan darajadagi odamlar edi ular islomni eskichadirdi ular mana shuni aytyapti bu bizda hozir turkistondagi holat bo'lsa bitta jamoati ichidan shu jalidchilarni ichidan ikki xil borligi yani o'ng tarafi chap taraf boshqa mintaqalardagi xalqlarni partiyalarda ham xuddi shunaqalari bor masalan milliy firqa qirimda dedikku ularni ichida ham de, kommunistlarga moyillari islomiylari bor ruslar nima qildi ana shu o'zlariga moyillari an vali ibrohim dediku ana shuni qo'llab quvvatladi narigi islomiylar yoki mustaqil bo'laman deganlariga qarshi chap tomonni qo'llab quvvatlayapti xuddi shunindek buxoro yoshlari jamoatini ham bularam o'sha buxoro jadidchilari degani ularni ham chap tomon egalarini qo'llab quvvatladi quvvatladiar xivadagi turkiston yoshlari jamoatini ham bular e'tibor bering hammasi yoshlar jamoatlari nimaga chunki bular hammasi aslida kelib chiqishligi buxoroda xivada qo'qondagi ham turkiyada o'sha paytlarda yoshlar jamoat tashkil qilingan ular ham xuddi shunaqa davolar bilan chiqqan e, boshliqlik imperatorlik yo'qolsin degan gaplar bilan hammasi o'sha yerda turkiyada o'qib kelgan o'sha yerda yurib kelgan ana shu narsalar bilan ta'sirlangan odamlar bular va shundek hizbi jadid turkistoniy deyapti ya'ni hozirgi o'sha aytganimiz jadidchilar qo'qondagi va boshqa mintaqadagi ularni ham mana shu chap taraflarini qo'llab quvvatladi o'lar qahramonlashtirdi ko'pchilik tushunmaydida oshajaila ba'zilari nima uchun sovet ittifoqi yiqilmay turib qahramonligi tan olingan ular qahramon bo'lsa sovitga qarshi nimaga savit ularni tan olyapti mana shu uchun ya'ni ular xonlikka qarshimiz deb islomga ham qarshi bo'lgani uchun shulardan ba'zilarini aytdik o'tgan darsda katta ehtimol bilan ollohu alam hamza u mana shu ruslarga islomiylikni yo'qotishga harakat qilgani uchun asli o'ldirib işte, yuborishdi keyin ularni ham lekin aslida islomiylikka qarshi edi mana shu paranjilarni ichgani va o'zini she'rlarida aytgan gaplari bor shu paytgacha adashib yurgan ekanmiz degan ma'noda va har qanday shaxsiyatki o'zini inqilobchi qo'zg'olonchi deb atasa ya'ni xonliklarga qarshi inqilobchi deb atasa ruslar qo'llab quvvatladi o'shani ammo u odamlar bu inqilobchilik degan narsani o'zi ma'nosi nimaligi qayerga boryapti buni oqibati uni tushunmasdi ya'ni xuddiki xonlik ketadida o'rniga adolatli bir davlat keladi shunaqa bo'ldimi yo'q quruqqa eski xonlikdagi holatdan ham battar bo'ldi undan undan ham battar poymol qilindi shaxsiy odamlarni o'zini huquqi ham diniy huquqi ham keyin ruslar o'zlariga qo'shilayotgan bu turkiy xalqlar tatar xalqlarini ichidagilarni ular aslida bu o'zlarini fikrlarini qabul qilmaganini bilishardi qo'rqqandan ruslarga moyil bo'layotganini ya'ni mana shu jalidchilardan boshqalardanmi ular keyingilari ya'ni kommunistlik g'oyalarni qabul qilyaptiku aytyaptiki ruslar ishonmasdi bular kommunistligiga qo'rqqandan qo'shilayotganini bilardi lekin ruslar maqsadiga yetib olish uchun bunaqa odamlar kerak edi shuning uchun ham qo'yib bergan ular har bitta xalqni o'zini ichidan ularni ruslarni g'oyalarini tarqataydigan odam istardi toki odamlarda ruslar o'zini g'oyasini tarqatyapti degan tushuncha bo'lmasin rus tarqatgani yo'q g'oyasini sen o'zingni ichingdagilar tarqatyapti degan tushunchani xalqlarga berishni istagan birinchi bosqichda ruslar o'zlarining dushmanlari qarshisiga ya'ni shu musulmonlar qarshisiga ularni o'zidan chiqqanlardan foydalanardida keyin o'shalarni o'zini ham yo'q qilib yuborardi deyapti mana shunday de de bo'ldi ham mana shu kommunistlik g'oyasi bilan chiqqan bo'lsa ham baribir mustaqil bo'lamiz degani uchun o'ldirib yubordiku ruslar şey. o'zimizdagi o'sha shoirlarni qanchasini cho'lponlarni shuni nazarda tutyapti ruslarga demak garchi siyosiy dushman bo'lsada eski o'zini ruslari oq ruslar qizil ok ruslar, ruslarga musulmonlardan yaqinroq baribir shuning uchun ularni o'ldirib yuborilmagan bo'lsada lekin mana shu musulmonlarni mustaqil bo'lamiz degani uchun hatto diniy bo'lmasa ham kommunistmiz desa ham ularni o'ldirib yubordi kommunistmiz degan gap ularni oqlamadi ruslarni naa endi shunday qilib musulmonlar mag'lub bo'ldi turkistonda ham boshqa mintaqalarda ham tabiiy mag'lub bo'lishligi chunki noto'g'ri yo'ldan ketdi ular kommunistlik bo'li bilan nusrat qilinmaydi g'alaba qilinmaydi bu kelajakdagi har bir musulmonga ibrat bo'lishi kerak edi endi bugun yana shu xatoni takrorlab hozir ba'zilar yana shu ruslar bilan biz g'alaba qilamiz ruslar bo'lmasa amerika bizni de bosib oladi degan gaplarni ko'tarib chiqyapti ruslar bosib olsa xuddiki zulm qilmaydi tarixda ko'rindiku axir musulmon odam bir teshikdan ikki marta chaqirmaydi deganlar endi ba'zi aytadiki bizga bu ruslarni bosib olishi şey yomon bo'lsada lekin musulmonlar o'zini bir musulmonchiligini saqlab qolishga shu yaxshiroqku masalan bachabozlik shunga o'xshagan fahshlar kirmaydi deydi lekin bu gap ham yolg'on russiyani o'zini qonunlarida konstitutsiyasida hattoki bunga qarshimiz degan gaplar olib tashlangan hozir bachabozlikka qarshimiz degan gaplar demak endi bitta shu uchun ruslar tarafiga o'tamizmi u ham o'zi olib tashlaninyapti hozir nima foyda bo'ladi keyin undan keyin rusdan ajralish degani illoki albatta g'arbga bo'ysunish degani emasku nimaga shunaqa fikrlaydi odamlar rusdan ajraldi desa bo'ldi endi g'arbga bo'ysundi unaqa emas boshqa masalan arab davlatlari bor qancha musulmon turk davlatlari bor o'shalar bilan birlashib kuch iqsa ham bo'ladi agar hammasi istasa keyin kommunistlar sharq degan g'oyani chiqarishdi işte. bu g'arbga muxolif bo'lish uchun chunki E, Şuncun, e, bulundi, g'arb davlatlari siyosatda baribir rusga qarshiku shuning uchun dunyo ikkiga bo'lindi sharq va g'arb bizni yurtlarda ham shuning uchun sharq degan istloh va boshqa davlatlarga g'arb deb atalinish joriy bo'lib qolgan bu iqlimiy bo'linishgina emas siyosiy bo'linish bu endi bilamizki kommunistlar hukumatga kelgan paytda o'zlarini har qanday dinga qarshimiz biz degan ya'ni din afyun degan lekin bu gap asosan islomga qarshi ishlatilingan odamlar aytadiku biz haligi konstitutsiyalardagi gaplarda ham diniy e'tiqod boshqa deganda faqat islom nazarda tutmaymiz deydi har qanday de din nazarda tutilyapti masalan diniy libos taqiqlanadi deydiku o'shanda ham ko'pincha aytishadi biz islomiy libos demayapmizku deydi nasroniyni libosimi yahudiyni libosimi deb o'zini oqlamoqchi bo'ladi lekin shuni aytyaptiki bir mintaqada asosan musulmonlar yashasa o'sha mintaqada keyin biz har qanday dinga deb gapirishsa bilingki islom nazarda tutayotgan bo'ladi chunki boshqa din yo'q o'zi u yerda kommunistlar ham har qanday dinga qarshimiz degan gapida islomga qarshiligini asl nazarda as nazardaut keyin boshqa dinlar nasorolik yahudiylik islomchalik bulardan ozor chekmadi shuham daliliki har qanday din deb islomni ular qasd qiladi endi aholi urushlari tinchigach shu yigirmanchi yillarga kelib ya'ni va kommunistlar hukumati to'liq egallagandan keyin har qanday islomiy muassasalarga urush e'lon qilishdi mana eshagi loyidan o'tgandan keyin musulmonlarni tanimayapti ular endi vaqflarni musodara qildi shar'iy mahkamalar taqiqlandi diniy ta'lim taqiqlandi o'zi aslida bundan avval anavi imperator ham vaqflarni xususan volga mintaqasida tatarlarni vaqflarini bekor qilgandi vaqf bekor qilinishi ulamolar oyliksiz qolishi degani chunki vaqfdan kun kechirardi ulamolar ulamolar oyliksiz qolgandan keyin o'zini tirikchiligi bilan ishga chiqib ketadi mana shundan keyin masjidlar qarovsiz qoladi ta'lim diniy ta'lim yo'qoladi imomlar o'zini ustida ishlamaydi vaqfdan kun ko'rardiku ular boshqa joyda ishlar qilishga majbur bo'ladida imomlar hatto chalasavat bo'lib ketadi mana shunday bo'ldi ham bizda hozir mana imom deb bir odamni to'rt yil madrasani bitirgan deb olib kelinadi qur'onni zo'rg'a o'qishni biladi undan nariyog'iga o'tolmaydi keyin minbarga chiqib nima qiladi u odam qayerdagi oldi qochdi gaplar bilan odamlarni yani aldab o'tiradi ana shu kerak bo'lgan o'zlariga shuning uchun birinchi qiladigan ishi vaqfni egallayapti ular va do'xtirxonalar hammasi hukumatga o'tdi ta'lim muassasalari markazlari hammasi hukumatga tobi bo'ldi yaxshilik xayriyalari bular ham va toshkentdagi sovetlar turkistondagi hamma mana shunaqangi diniy fondlar ta'limlarni egalladi bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda qonun chiqdi vaqflar yana turkiston xalqini o'ziga topshiriladi deyildi bu qaytishning sababi esa ya'ni vaqflarni yani musulmonlarga qaytarib berishligini sababi birinchisi mujohidlar harakati nimaga avval taqiqlanib vaqflar keyin yana musulmonlarga qaytarib berilyapti Aytayaptiki, mujohidlar harakatlari sababidan chunki xalq mana bunday ularni vaqflari boshqa mol mulklari yeyilayotgani sababdan Rusla yani, ruslar tomonidan. mujohidlarga qo'shilib ketish ehtimoli katta bo'lib qolgandi agar xalq qo'shilsa jihodiy harakatga bu degani ruslar yoki har qanday jihodiy jamoatga qarshi bo'lgan toifalar tugadi degani to'rtta beshta işte, jihodiy jamoatni yo'q qilishi mumkin ular lekin xalq qo'shilgandan keyin yo'qotolmaydi ana shuning uchun mujohidlar harakatiga qo'shilishidan xalqni qo'rqib erkinlik beryapti mana shu yerda yana avval dastlabda et, aytayotgan gapimizni aytaveramiz musulmonlar garchi yomon ko'rsada jihodda mujohidlarni lekin o'shalarni soyasi ostida yashaydi o'zi har qachon bir xalqqa diniy erkinlik berilsa bilingki jihod sababdan beriladi hozir ham aytdik mana o'ttiz yillik taqiqdan keyin oz moz diniy erkinlik degan gap qanday chiqdi odamlar jihodga qo'shilib ketdi hammasi afg'onistonga ketdi suriyaga ketdi ammo nodon bu johil musulmonlar nima qilding jihod qilib nima foyda topding deb xuddiki foydani o'zi topayotgandek gapiradi holbuki o'zi musulmonlarni mujohidlarni foydasiga yashayapti şey ikkinchidan ruslarni ya'ni yumshashligini sababi qirimdagi o'sha şey, tatarlardagi ya'ni sulton galiyev degani bor edi u ruslarga kommunistlarga xizmat qilgan o'zini musulmon sanagan lekin tatarlarni boshlig'i sulton sanagan o'zini u ruslarga maslahat bergan islomiy muassasalarga imtiyoz beringlar shunda xalqni rozi qilasizlar chunki xalq avval rus qirolliklaridan qanday zulm ko'rgan bo'lsa keyin ulardan qutulish uchun kommunistlarga qo'shilib ketdi-ku. u Sultan galiyov maslahat berdi-ku sizlarga agar sizlar kommunistlardan ham xalq shunday zulm ko'raversa ertaga yana bir yangi qo'zg'olonchilar chiqsa musulmonlar ularga ham qo'shilib ketadi degan qanday sizlarga qo'shilgan bo'lsa oq ruslardan bezor bo'lib endi sizlardan ham en bezor bo'lib qolsa boshqa yana chiqqan yangi inqilobchilar ham qo'shilib ketadi degan qarang musulmon odam Müslüman musulmonlarni qanaqa qilib boshqarishni kommunistlarga maslahat beryapti endi maqsadi to'g'ri bo'lgandir balkim buni ya'ni shu bahonada hech bo'lmasa musulmonlarga imkoniyat beramiz deb o'ylagandir o'zini chunki musulmon sanagan odamlarda bular endi keyn buxoro işte. va xorazm konstitutsiyalarida bir ming uch yuz qirq birinchi hijriy yillarda tuzilgan bo'lgan bular diniy erkinlik beriladi xalqlarga ibodat erkinligi degan gap bo'lgan faqat boshqani erkinligiga tajovuz qilmaydigan ko'rinishda masalan musulmon nasorolarga hujum qilmaydigan qilib amal qilish kerak diniy erkinligiga deyilgan va o'sha buxoro konstitutsiyasida xosatan yana ulamolar ham saylovlarda ovoz berib ishtirok etishi mumkin degan gaplar bo'lgan lekin xorazm konstitutsiyasida ulamolar saylovlarda ishtirok etishi mumkin emas degan gap bo'lgan bu ulamolar degandan maqsad mullalar ya'ni islomiy ulamolar hamma saylovda ishtirok etishi mumkin lekin islomiylar mumkin emas bo'lgan shuningdek shar'iy mahkamalar bekor qilindi keyinchalikgina jazib berildi yuqoridagi sabablarga ko'ra ya'ni xalq jihodiy harakatlarga qo'shilib ketmaslik uchun keyin kommunistlar vaqflarni yana taqiqladi va ateistlar jamoati birligi tashkil bo'ldi dinsizlar jamoat birligi emilyan yaruslaviskiy boshiligida ateistlar tashkiloti ya'ni ular o'zlarini xudosizlar birligi deb atardi jamoatini keyin jihodiy harakatlar yo'qotilngandan keyin kommunistlarga muhit tozalangach ular islomga qarshi to'liq faoliyatini endi boshlashdi haqiqiy ko'rinishda chunki musulmonlar hattoki haj farzini ado qilishdan mahrum qilindi hajga borish mumkin emas endi hozir ham mana qarang o'shandan qolib ketgan sarqitlar dunyo bo'yicha eng qiyin hajga boradigan millat bizni millat birinchidan falon so'm katta bir otni kallasidek narxn qo'ygan hajga borishni o'ziga boshqa davlatlarda qarasangiz bunchalik emas yoki makkadan uzoq joylarga sayohatga borsangiz bunchalik hajjat qilmaysiz lekin hajga ana shuncha qiyinchilik qo'yib qo'yilgan ikkinchidan o'shanga ham adat juda yam cheklangan va u adatga ishtirok etish uchun o'n yil avval navbatda turishingiz kerak va unga ham pora berib yetib bo'lmaydi pora bermay yetib bo'lmaydi mana odamlarni qancha nolishini eshityapsiz lekin bizniki shu bechora odamlar soddaki go'yoki tepada turganlar bu siyosatni bilmaydida ular osmondan tushib qolganda marsdan pastdagi kalamushlar qilib yotibdi hamma ishni deb bechoralar qo'liga telefonni oladida birdaniga prezidentimiz sizga murojaat qilamiz qarang bularga yeb yotibdi vaqf fondini hajni korrupsiya qilib olibdi deydi ana shu odamlarga aytish kerakdi prezident prezident bo'lish uchun o'zi ham aytgan bu gaplarni prezidentlar hammasi u tuman hokimligidan ko'tarilib keladi u tuman hokimligidan u marsdan prezident bo'lib tushmaydi u bu ichkaridagi fasod korrupsiya hamma narsani ular tepadagilar bilib ko'tarilib chiqadi o'zlari ham shunaqa bo'lib ko'tariladi bo'lmasam ko'tarilishga yo'l qo'ymaydi ularga maqsad aytmoqchimizki sarobdan suvni kutma sarobdan suvni kutma ya'ni chiqib murojaat qilib menga endi bersa kerak shunday qilsam deb befoyda u nizom ruslarga tobi ekan hech narsa olmaysan man shunday mana o'sha ruslardan qolib ketgan tizim bu oddiy bir hajga endi nima bo'ladi hajga borsa inson nimaga bunchalik bular hajga alami keladi desangiz sababi odamlar musulmonlar bilan ko'rishadi hajda nima uchun haj farz qilingan islomda birlik uchun musulmonlar birlashish fikrlari paydo bo'ladi ilm oshadi odamlarda emaydi shuncha narsa bor ekan bilmay yurgan ekanmiz ko'rib keladi borib dunyo o'zini bir qishlog'igina emasligini katta bir narsalar dunyoda borligini fikrlar almashinishi yani ana shuning uchun yomon ko'radi ular hajni bular hajga alamini hozir shu darajada ko'rasizki qarang bir odam qarzga pul olib to'y qilsa hukumatnimi yoki atistlarnimi bugun alami kelganini ko'rmaysiz qarzga qarzga moshina minadi olib kreditga mana qarzga uy soladi hech qaysini alami kelganini ko'rmaysiz lekin bitta odam aslida islomda buyurilmagan biz uni targ'ib ham qilmaymiz lekin qarzga hajga borsin bularni alamini ko'rasiz hukumatdagilarni va ateistlarni mana shu kommunistlarni nimaga qarzga hajga boradi qayerda aytibdi qarzga hajga borsin deb ha biz ham aytmaymiz islom aytmagan o'zi qarzga hajga borsin deb lekin nimaga endi bunchalik aynan hajga alam deyapman yani ana shu sababdan odamlar musulmonlar dunyo ko'rmasin birlashmasin va endi zakotni ado qilish degan narsa umuman yo'q edi bu chunki bu terroristlikni de, ta'minlash deb atalinardi yoki o'sha şey, bosmachilik harakatini ta'minlash shunaqa narsalar bian hozir ham qancha musulmonlar uch yuz dollar to'rt yuz dollar bir ilmga zakot bergani uchun qamoqda yotibdi terroristlarn ta'minlading yani. deb va axborot vositalari ham to'liqligicha islomga hujumga qaratilindi kommunistlar tarafidan namozga hujum qilinardi ro'zaga va namozxonlarga tuhmatlar yog'dirilib ularni masxaralash endi ko'ryapsizmi hozirgilar kimni siyosatda ketyapti hozirgi axborot bitta qiz hijob o'rasa yoki bir muallimsoni o'qitib qo'ysa bitta ayol terazadan oq ok, qora qilib olib ok, chiqib yomonlab vahima qilib undan katta jinoyatlarni qilayotganlar bor <laughs> davlatni yeb tashlayotganlar ular <laughs> teidan vahima qilib olib chiqilmaydi jazo berilsa ham ijiida jazo berib beribyuboriladi lekin musulmon odam ozgina bir <laughs> ishini katta vahima qilib olib chiqadi mana yaqinda bo'lgan narsa ham o'n sakkiz yosh bir qizni terroristik jinoiy tashkilotlarga qo'shilmoqchi ekan qochib ketib hijrat qilib deb besh yilga qamabyorishdi işte. davlatni palon millionini yegan katta amaldorlarni uy qamog'iga tiqib işte. qo'yishdi ko'ryapsizmi kimni siyosati bu mana qadimdan o'sha ruslardan qolib ketgan siyosat hali bu jinoyat qilmadi qilmoqchi ekan hali jinoyat bo'lsa o'sha bo'i qilmoqchi ekan degan gap bilan besh yilga qamab yuborildi o'n sakkiz yosh qiz yerda haqiqatda jinoyatni qilgan odam bor <laughs> amaldor <laughs> yegan falon million dollar pulni davlat pulini uni bor <laughs> yo'qi <laughs> uy qamog'iga tiqib qo'yishdi erkak odam uy qamog'ida ayolni <laughs> shunchalik aytaylik jinoyat qilibdi ham uy qamog'iga tiq bo'lmasam uyda o'tirsin sen aytgan shu jinoyatga ketolmaydi lekin mana bu o'sha ruslarni siyosati bu va stalin keyin lenindan keyin taxtni qo'lga ya'ni u ham o'zini yakka hokimligiga asos soldi va hamma raqobatchilarini yo'qotdi bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yillardagi gap endi yani. endi yuqorida aytdik ruslarga kommunistlarga musulmonlarni qanday boshqarishni maslahat berib yurgan tatarlarni sultoni bor ediku sulton galiyev ruslar shuni ham qamoqqa oldi oxiri ham o'sha kalbasa zavodgacha minib borishdida ya'ni ish bitgandan uni o'zini ham qamoqqa olishdi birinchi bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yil qamoqqa olishdi keyin qo'yib yuborildi keyin bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yili yana qamoqqa olindi bu oxirigacha ishlatishga harakat qilishda bu mana shunaqangi shaxsiyatlarni shuni ham e'tiborga oling shu joyda shu ruslarni siyosati bu ular o'ziga xizmat qilgan odamni oxirgi tomchisi tushgunga qadar siqishadi bu siyosatni ruslardan bizdagi kommunistlar ham bugungi kunda o'sha hukumatda hozir o'tirgan davlat xavfsizligi degan toifalar shulardan qolgan sarqitlar bular mana shular ham xuddi siyosatni qiladi buni tasdig'ini mullalarda ular qo'llayotganini ko'rasiz bir mullaga e, avval yengillik yengillik bilan saroy saroymullalikni o'rgatishadida keyin oxirgi tomchisi qolgancha uni siqishadi qip qizil uyalmaydigan darajada shu davlatga xizmat qilishigacha majburlashadi uni bosim beraveradi beraveradi bo'lmasam qamatadi kerak bo'lsa o'shani o'zini ham yoki tahdid qiladi sharmanda qilish bilan yani ana shunday qilib mana galiyevdan ham maqsadi shu bo'lgan ruslarni va musulmonlarga bosimi qattiqlashdi yanada ruslarni musulmonlar keyin sirlik faoliyat olib borishga majbur bo'ldi yana avval qonuniy edi endi o'zlaricha ba'zi diniy tashkilotlar ularni endi maxfiy tashkilotlarga o'tishdi va islomiy qavmiyatga chaqira boshladi ular lekin bu endi yomon narsa endi ba'zan aytdik o'tish davrida musulmonlarni yig'ish uchun foydalanish mumkin qavmiyat masalasidan ya'ni masalan biz turkmiz turk rusga bo'ysunmaydi degan gaplardan lekin bu judayam tor doirada ishlatilishi kerak chunki islomda asli millatchilik qaytarilgan aks holda bundan kofir foydalanadi bizga qarshi masalan qozog'istonda qozoqlar turkiy millat to'g'rimi asli qozoqlar turkiy millat lekin nima uchun hozir shu turkiy millatlar ichida eng rus parasti ruslashganlar qozoqlar bo'lib ketgan chunki ruslar qozoqlarni mana shunday qilib turkiy millatlar ichidan uzib olgan sizlar qozoqsizlar turk aslida turk boshqa qozoq boshqa deb ularni uzib olib turklarni ichidan milliy qozoqligini tashkil qildi u milliy qozoqlik lekin ruslarni oldida dosh ber olmadi shuning uchun ruslashib ketdi qozoqlar tatarlar ham xuddi shunday turkiylikdan uzib olib quruq tatar degan nomni turib yeraolmadi ular milliy tatarlikda ruslashib ketdi shuning uchun hozir tatar desa rus xayoliga keladi odamlari lug'ati ham ruslashib ketgan madaniyati ham urf odati ham ruslashib ketgan shuning uchun aytyapmiz milliylik degan gapni u me'yori bor qachonki masalan bir musulmonlarni vaqtinchaga birlashtirish uchun ularni shunday bir vaqtincha siyosat tarzida foydalanish mumkin darslarda aytdik lekin agar buni to'liq eshigini ochib yuborilsa oxiri zarari musulmonlarni o'ziga keladi millatchilikda endi bu yerda ruslarni mana shu islomiy hujumlari nimalarda ko'ringan axborotdagi masjidlarni yopishliklari islomga qarshi kitob gazeta jurnallar chop qilib davlatlarda tarqatishliklaridan misollar keltirar ekan keyingi darsda inshaalloh shundan davom ettiramiz ettiramizllhu